O'zbek estradasining yorqin vakillaridan biri Yulduz Usmonovaning yakkayu yolg'iz qizi Nilufar Usmonovaning kutilmagan videosi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini hayratda qoldirdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videoroliklarimiz ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Biz sizga o'zbek shou-biznes olamidagi eng sara yangiliklarni birinchilardan bo'lib taqdim etamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda xonanda Nilufar Usmonovaning kutilmagan videosi ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Xonanda Nilufar Usmonova onasi O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaga uy sovg'a qilganini o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. U joylagan video postida quyidagi so'zlarni qoldirgan: "Bugun onajonimga uy sovg'a qildim. Bilaman, u uchun eng katta boylik oilasining totuvligi, bizning va nabiralarining sog'lig'idan boshqa hech narsa emas. Ammo rostini aytsam, men ham orzu va havas bilan yashaydigan farzandman. Shu kichik orzuyim ro'yobga chiqqani uchun biroz maqtangim ham keldi. Albatta, bu onam menga qilgan yaxshiliklarning oldida hech narsa emas aslida. Mingdan ming roziman ulardan. Ammo farzand sifatida hech bo'lmasa bir yaxshilikni qilishga muyassar bo'lganimdan xursandman va bu quvonchni mamnuniyat bilan bo'lishmoqchiman", deya yozib qoldirgan Nilufar Usmonova o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida. Yulduz Usmonova ham qizining ushbu sovg'asidan xursand ekanligini bildirib, "Endi men tez orada boyib ketsam kerak", deya hazilomuz tarzda unga javob qoldirgan. Primadonna Yulduz Usmonova 12 dekabr sanasida o'z tug'ilgan kunini nishonlamoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda esa uning yaqinlari primadonnani tabriklash hamda uni xursand qilish bilan ovvora.